Alloh subhanahu va taolo o'zining hikmatiga ko'ra dunyoda haqlarni berdi. Haqlarni berdi-da, endi haq huquqlarni o'zining holatiga tashab qo'ygani yo'q. Har bitta insonda o'zining haqqi bor va uni zimmasidagi bo'lgan majburiyat bor. Bizning haqqimiz bor, farzand sifatida, biron bir er sifatida va hokazo qo'shni sifatida qanday maqomimizga qarab turib bizning haqqimiz bor. Xuddi shunaqa bizning zimmamizda boshqalarning ham haqqi bor. Endi agar banda mana shu haqni dunyoda ado qilmasa shunda o'tib ketmaydi. Imom Muslim rahmatullohi alayhi rivoyat qilgan hadisda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam aytadilar: "La tu'addunna huquqa ila ahliha yawmal qiyama." Sizlar haqlarni qiyomat kunida ahliga berasizlar. Insonlar qiyomatda haqlarni berishadi. Dunyoda haqni bermasangiz, qiyomatda berasiz. Alloh subhanahu va taoloning adolati bu. Majburiyatimiz bor. Berishga majburmiz, lekin bermadik. O'zimizda bo'lgan isyonga ko'ra bermadik. Ota farzandning haqqini bermadi, er ayolnikini, ayol ernikini, farzand ota-onaning haqqini bermadi, qo'shni bir-birining haqqini bermadi, xizmatchimizning haqqini bermadik va hokazo va hokazo. Qaysi haq zimmamizda bo'lsa, o'shani bermadik. O'tib ketdi endi. U inson unutishi mumkin. Haqqimizni, ya'ni haqqini olmagan bizdan zimmamizdagi haqqini olmagan inson unutishi mumkin. Lekin Alloh unutmaydi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytibdilar, qiyomatda ahliga haqqini berasizlar. Hattoki shohlik qo'chqordan shohsiz qo'chqoriga, boshi kal bo'lgan, ya'ni boshida hech narsasi bo'lmagan qo'chqoriga haqqo beriladi dedilar. Shunday. Hattoki hayvonlar ham tiriltiriladi, hammaga haqqo beriladi. Endi kayfa halatul inson. Insonning holati endi qanday? Insondan tabiiy haqqo beriladi. Mukammal olib beriladi. Dunyoda insonning haqqini ado qilishlik uchun umrimizni sarflaganimiz afzal qiyomatda berganimizdan ko'ra. Nimaga? Chunki qiyomatda endi bizga vaqt berilmaydi. Ota-onaning haqqi bor-da, masalan, xizmat qilish. Alloh subhanahu va taolo dunyoda qilishimiz kerak bo'lgan xizmatni qiyomatda qildirtirib qo'ymaydi. Endi qiyomatda qiymatlar boshqacha bo'ladi. To'lovlar boshqacha bo'ladi. Narxini boshqacha to'laymiz. Qanaqa qilib to'laymiz desa, amalimiz bilan to'laymiz. Savobli ishimiz bilan to'laymiz. Chunki qiyomat savob gunohni mavzesi, savob gunoh haqida gaplashiladigan joy. Boshqa narsa yo'q qiyomatda. Demak, bor narsa bilan to'laymiz. Masalan, bugun davlatda muomalada so'm pul bo'ladigan bo'lsa, hech qaysi inson 20 yil oldingi so'm kupon bilan haq to'lamaydi. Bor so'm bilan pul to'lanadi. Bor so'm bilan haq ado qilinadi. Xuddi shunaqa. Qiyomatda mavjud bo'lgan to'lov bilan to'lov qilamiz. Bu to'lovlar savoblarimizni unga olib berishlik bilan bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo olib beradi. Endi haqni juda ham ko'p zoyi qilgan inson savobli amali qolmasa, yoki bo'lmasa umuman savobli ish qilmagan insonga haligi haqdor insonning gunohi olib beriladi. Bundan ko'ra yomonroq holat yo'q. Bundan ko'ra dahshatli holat yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam mana bunday insonni muflis, kasodga uchragan, bankrotga uchragan inson deb ta'rifladilar. Qiyomatda amallar bilan keladi. Namozlar bilan, ro'zalar bilan keladi. Lekin birovni so'kkan, birovni haqqini bermagan, birovni haqqini yegan va hokazo va hokazo. Hammasiga savoblar olib beriladi, savobi qolmaydi va haqdor insonlar hali tugamagan bo'ladi. Ularning gunohlari buni zimmasiga olib beriladi deb Rasululloh sallallohu alayhi va sallam marhamat qildilar.